Hayırlı gün hurmatli kuzatuvchilar, Human Uz xalqaro maydonda sodir bo'layotgan siyosiy jarayonlarni yoritishda davom etadi. Kommersant nashrining yozishicha, Qo'shma Shtatlar ilk bor o'ta maxfiy B-21 samolyotini namoyish etadi. Shu vaqtgacha qat'iy maxfiylikda saqlangan B-21 samolyoti ilk marotaba jamoatchilik e'tiboriga namoyish etiladi. Qo'shma Shtatlar oxirgi marta sovuq urush davrida yangi bombardimonchi samolyotini taqdim etgan edi. Kelajakda B-21 AQSh yadroviy triadasining asosiy elementlaridan biriga aylanishi kutilmoqda. Biroq bu qurol nazorat sohasidagi Rossiya-Amerika kelishuvlari uchun yangi muammoga aylanishi mumkin. Hozirga qadar ommaga faqat so'nggi Amerika B-21 strategik bombardimonchi samolyotining kompyuter tasvirlari namoyish etilgan. Oktyabr oyida Northrop Grumman ushbu samolyotning 11 soniyali videosini ko'rsatgan va u ulkan oq mato bilan qoplangan edi. Video oxirida monitorda ko'rsatilgan sana 2022 yil 2 dekabr edi va shunda yozilgan: "Bu hamma narsani o'zgartiradi." Shu kuni nihoyat jurnalistlar bombardimonchining asl prototipini suratga olishlari mumkin bo'ladi. Uni ishlab chiqaruvchilarning fikriga ko'ra, hozirda dunyoda unga o'xshashi yo'q. Kaliforniyaning Palmdale shahridagi Northrop Grumman zavodida fotosuratchilar uchun qaysi burchakdan suratga olish mumkinligi va mumkin emasligi oldindan aytilgan. Pentagon o'zining yangi texnologiya mo'jizasini ko'rsatmoqchi, ammo raqiblar, birinchi navbatda Rossiya va Xitoy, bu haqida ko'p narsa o'rganmasliklari lozim. B-21 taqdimoti havo kuchlarimiz va mamlakatimiz uchun tarixiy lahza bo'ladi. Oxirgi marta biz yangi bombardimonchi samolyotini 30 yildan ko'proq vaqt oldin taqdim etgan edik, deydi harbiy havo kuchlari shtab boshlig'i general Brown. Uning so'zlariga ko'ra, 6-chi avlod zarba beruvchi bombardimonchi asta-sekin B-1 Lancer B-2 Spirtinni almashtiradi. Bu sovuq urush oxirida 1998 yil 22 noyabrda o'sha joyda Palmdale'da taqdim etilgan edi va B-52 1950 yillarda ishlab chiqilgan. B-21 Raider AQSh strategik aviatsiyasining tayanchiga aylanishi kutilmoqda. Shuningdek, qurol nazorati sohasidagi Rossiya-Amerika kelishuvlari uchun bu yangi muammoga aylanishi kutilayotgan bo'lsa-da, Xitoy bilan ham shunday muammo yuzaga kelishi mumkin. 11 noyabr kuni South China Morning Post harbiy doiralardagi manbalarga tayanib, Xitoy Xalq Respublikasi tez orada o'zining Tianh-H-20 bombardimonchi samolyoti namunasini taqdim etishi mumkinligi haqida xabar berdi. Ta'kidlanganidek, u yashirin texnologiyalardan foydalangan holda ishlab chiqilgan va Amerikaning B-21 samolyotiga javob bo'lish uchun mo'ljallangan. Biroq Xitoy rasmiylari bu masalaga hali rasman izoh bermagan. Yevropa ittifoqining neft narxini maksimal chegarada ushlash bo'yicha muzokaralar mamlakatlar o'rtasidagi kelishmovchiliklar tufayli. Ta'kidlanishicha, diplomatlar ijobiy fikrda bo'lib, kelishmovchiliklarni bartaraf etish uchun harakat qilishmoqchi. Dastlab payshanba kuni kechqurun davom etishi kerak bo'lgan G7 taklifi bo'yicha muzokaralar qoldirilgan edi. Chunki diplomatlarga a'zo davlatlar o'rtasidagi kelishmovchiliklarni bartaraf etish uchun vaqt kerak. Muzokaralar juma kuni davom etishi mumkin deyilgan edi agentlik bayonotida. Avvalroq Yevropa ittifoqining aksariyat davlatlari Rossiya neft narxini 1 barrel uchun 65-70 dollarga ko'tarishga rozi bo'lgani, Polsha esa 30 dollar chegarasida turib olgani xabar qilingan edi. Narxlarning maksimal darajasi muhokamasi ertalabdan kechgacha davom etdi. Biroq uning ishtirokchilari bir qarorga kela olishmadi. Shuningdek, Boltiq bo'yi mamlakatlari ham Yevropa ittifoqi tomonidan taklif qilingan Rossiya nefti narxining yuqori chegarasini rad etgani ma'lum qilindi. Rossiya tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Mariya Zaxarova shundan so'ng Rossiya nefti narxining yuqori chegarasi jahon energetika bozoridagi vaziyatni keskinlashtirish mumkin bo'lgan bozorga qarshi chora ekanligini ta'kidladi. U Rossiya o'z yoqilg'i narxini cheklaydigan mamlakatlarga neft yetkazib berishni to'xtatishini aytib o'tdi.
Shuningdek, so'nggi kunlarda koronavirus bilan kasallanish holatlari dunyo bo'yicha yana bir qancha o'sdi. So'nggi kun davomida Xitoy hukumati mamlakatda 35 mingdan ortiq yangi virusga chalinganlik holatlari aniqlandi va bu ketma-ket 3-chi kun davomida yangi rekordni qayd etdi. 20-noyabr kuni bo'lib o'tgan navbatdan tashqari saylovda To'qayev 81.31% ovoz to'pladi. 2019-yilda unga 70.96% fuqarolar ovoz bergan edi. Dunyo siyosiy sahnasida sodir bo'layotgan yangiliklarni Human uz nigohida kuzatishda davom eting.